Assalomu alaykum. Ayrimlaring meni ijtimoiy tarmoqlar orqali, fermer qiz, traktorchi qiz sarlavhasi orqali yaxshi taniysizlar. O'sha men Gulira'no Xoliqova, Rishton tumanidagi Xoliqov Yo'lchiboy fermer xo'jaligida 2016-yildan beri rahbar sifatida faoliyat olib boraman. Bu orada Andijon qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar institutida bakalavr, magistratura, hozirda esa mustaqil tadqiqotchi sifatida bilimlarimni mustahkamlab kelyapman. Men tanlagan kasbim orqali yurtboshini mehriga, e'tiboriga sazovor bo'lgan yoshlar qatoridaman. Imkoniyat ko'rinishida bergan ishonchingiz orqali 2024-yil O'zbekiston qahramoni Lola Murodova nomidagi qishloq xo'jaligiga ixtisoslashgan texnikumda rahbar ham bo'lib faoliyat olib boryapman. Hurmatli Prezidentim, siz biz yoshlarga berayotgan cheksiz imkoniyatlaringiz, ishonchingiz hech qachon besamar ketmaydi. Men butun bir o'zbek yoshlarini birgina vakili sifatida sizga shuni va'da beramanki, sizning farzandlaringiz bir vaqtning o'zida hamma sohada o'zining liderlik qobiliyatini ko'rsatishga qodir. Hurmatli Prezidentim, bugungi tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin.